Nima uchun sizlarga kimdir nimadir qilishi kerak? Nima uchun? Nima, ya'ni o'sha odam sizlarga qilgan vaqtida siz qurbon roliga tushib qolyapsiz-ku. Ya'ni birovdan nimadir kutyapsiz-ku. O'sha birov akangiz bo'lsa ham, u kim bo'lsa ham, yaqiningiz bo'lsa ham, ya'ni u nega menga qilmayapti deyapsiz? Siz kuchsiz bo'lib qolyapsiz. Siz qurbon bo'lib qolyapsiz. Nega siz birovdan kutyapsiz? Nega o'zingiz harakat qilmayapsiz? Tushunyapsizmi? Nega o'z mas'uliyatni o'z zimmangizga olmayapsiz? Nega o'zingiz qilishni istamayapsiz? Nega sizga birov qilishini istayapsiz? Tushuntiryapmanmi? Birovni o'rgatishni men bilmayman. Chunki men o'ylaymanki, har bir insonni o'zining tanlovi bor. Va men birovni majburlab, uni o'zini istagiga qarshi kimgadir nimadir qilishni o'rgata olmayman. Ya'ni men buni bilmayman ham. Meni fikrim, meni dasturim har bir inson o'zi uchun o'zi harakat qilishi kerak. Bu mening dasturim va mening dunyo qarashim. Shu sababdan birov yaqiningiz bo'lsa ham uni qo'yib yuboring. O'zingiz uchun o'zingiz harakat qilishni boshlang. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Shunda siz g'olib bo'lasiz, qurbon emas.